Assalomu alaykum doktor. Kesircha yo'li bilan operatsiya bo'lib chiqqandan keyin qachondan jinsiy aloqa qilish mumkin? Deb savol yo'llashibdi. Qarang, kesircha usuli bilan siz tuqqan bo'lsangiz, bachadonni ichki jihatdan tanasiga, mushaklariga kesilish razrezi tushgan bo'ladi, to'g'rimi? Kesiladi u. Bu bir. Ikkinchidan yuqori to'qimalari, atrofidagi yumshoq to'qimalari kesilgan bo'ladi. Tabiiy usulda bo'lsa, faqat tug'ruq yo'llaridan qin yordamida chiqadi u. To'g'rimi? Endi tabiiy tug'ruq yo'llari bilan siz tuqqaningizdan keyin odatda o'zi 4 haftadan keyin jinsiy aloqa, ya'ni eri bilan qo'shilish normal hisoblanadi. 4 haftagacha chunki turli tuman loyihalari, ya'ni ajralmalar, qonli vijileniyalar, og'riqlar kabi vaziyatlar bo'lib yuradi. Shunday narsalar bo'lib yurgan jarayonlarda jinsiy aloqa ayolga ham qandaydir lazzat yoki qoniqishni bermaydi, erkakka ham. Mana shularni inobatga olgan holatda tabiiy usul bilan tuqqan ayollarga kamida 1 oy qo'shilmaslikni, ya'ni половой покой taklif qilinadi. Kesircha yo'li bilan operatsiya bo'lib tuqqan ayollarga bu muddat biroz uzunroq, ya'ni kamida 6-8 hafta tavsiya qilinadi. Bu degani 1,5-2 oy. 2 oygacha chidasa juda ham yaxshi. Ayolning salomatligiga hech qanday putur yetkazmasdan bemalol keyin eri bilan aloqa qilsa bo'ladi. Undan ertaroq qo'shilib qo'yadigan bo'lsa, misol uchun qaltis harakatlari oqibatida bachadon qonashi mumkin, ayol og'riq sezishi mumkin, infeksiya tushib qo'yishi mumkin. Ana shuning uchun ham kesircha bilan operatsiya bo'lib chiqqan ayollarga 6-8 hafta shoshilmaslikni половой покой bo'lib turishni meditsina tavsiya qiladi. Chunki 1,5-2 oy o'tmaguncha bachadonning ichki jihatdan hali tanasi to'laqonli bitib ketmaydi. O'zingiz bir o'ylab ko'ring. Bu yerda kesiladi-da. Butun boshli bola chiqadi. Farzandingiz ko'p-ko'ti tana chiqadi u yerdan. Razrif bo'lib. Har ikki tomondan. Endi oddiy qo'lingizni kesib qo'ysangiz, kamida 15 kun, 20 kun o'sha joyga suv tekkizmasdan, qo'lingizni tekkizmasdan avaylab yurasiz. Bitish jarayoni tezlashishi uchun u yerga yana qayta travma bermasligingiz kerak. Ana shu operatsiya bo'lgan joylaringiz yaxshi bitib ketishi uchun ayrim qoidalarga bo'ysunmoq kerak hisoblanadi. Xo'rashmi? Ana shunga o'xshash uyaladigan savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarga yozib qoldiring. Eng ko'p ovoz to'plagan, ya'ni kimni savoliga like ko'p bosilgan bo'lsa, shuni tezroq video qilib javob beramiz. Xo'rashmi? Keyingi lahzalarda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qiling, semirib ketmang. Baka. Savobimizda urologik ma'lumotlar qayerda deb so'raganlar. U harfiga kirasiz, urologiya bo'limiga kirasiz. Barcha mana urologik ayollarga, erkaklarga tegishli bo'lgan masalalar, o't uydo, kasallikka ta'rif, ma'lumotlar, sabablar, davosi, retseptlar yoki mana J harfiga bossangiz, jigar mavzularini tepasida jinsiy mavzular. Bu jinsiy kasalliklar, jinsiy ma'lumotlarga to'la bo'lgan bo'lim hisoblanadi. Yoki G ginekologiya bo'limiga kirasiz, mana bu yerda ayollarga tegishli bo'lgan barcha ginekologik holatlarga o't uydo, sababi va davo choralarigacha maslahatlar bor. Bu innovatsion mobil ilova kitobimizni iPhone'larga yuklash uchun App Store saytidan, iPhone emas telefonlar yuklash uchun telefoningizda Play Market yoki Google Play saytiga kirib, o'sha joydan birinchi yordam so'zini yozib, skachat qilib olishingiz mumkin. Yoki shu videoni tagiga ko'k yozuvda ssilka qoldiraman, uni ustiga bosib, skachat qilib yuklab telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin.